bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin vasalatu vassalamu ala rasulina muhammad va ala alhi va ashabi amid assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhuh muhtaram azizlar sizu bizlarni mo'min musulmon qilgan robbimizga hamdu sanolar bo'lsin robbimiz bizlarni halol yashashligimiz haromdan uzoq bo'lishligimiz uchun bizga islom dinini iymon ne'matini ato qildi haromdan uzoq bo'lib halol yashayotgan taqvoga intilayotgan har bir mo'min musulmonga alloh ajrini mukofotini ko'paytirib bersin ba'zan bilib bilmay qilib qo'yadigan gunohlarimizni allohni o'zi kechirsin gunohlar ham har xil bo'ladi azizlar gunoh bo'ladiki banda bilmasdan ixtiyorsiz qilib qo'yadi tavba qiladi yolinib yolvoradi istig'for aytadi kechirguvchi robbimiz arhamar <laughs> rohimin o'zidir <laughs> lekin shunday gunohlar ham borki azizlar u gunohning kasofati o'ziga emas oilasiga ham balki jamiyatga ham ta'sir qiladi bu bunday gunohlarda eng yomoni bu zinodir bu xiyonatdir shuning uchun sizlar bilan bugun biz mana shu haqida gaplashishlikni lozim topdik avvaliga bu gaplarni gapirsak bo'larmikin deb o'ylanib ko'rdik lekin gapirmaslikdan chora yo'q ekan azizlar chunki yigirma birinchi asr texnika asri hamma bolalarimizni qo'lida telefon uylarimizda tolali internet deysizmi eng tez internetmi wi fi hamma joyda bor <laughs> eng yomoni <laughs> internetdan yaxshilikka ham foydalanishlik mumkin ammo mana shunday behayo <laughs> sharmsizlik ham unda to'lib yotibdi <laughs> bu esa zinoga olib boruvchi eng asosiy vositalardan bittasidir allohni o'zi saqlasin shuning uchun biz zino haqida gapirishga majbur bo'ldik zino keyingi paytda ko'payayotgani sir emas xiyonat ham ko'payib boryapti buni gapirishga majburmiz shuning uchun azizlar bugun eng dolzarb mavzuda mana shu zino mavzusini bir eshitib ko'raylikda albatta buni qilmayapmiz deb allohga shukur aytaylik va boshqalarni ham buni qilishlikdan to'xtataylik zino aslida lug'atda fujur ya'ni fojir jirkanch ish ma'nosida keladi ulamolar zinoga turli xil tariflarni berganlar tariflarning barchasini ko'rib chiqilganda zinoni umumiy tarifi quyidagicha ekanligi mulohaza qilinadi ya'ni oralarida nikohi bo'lmagan nikoh bor deb gumon qilmagan holda erkak va ayolni bir birlariga munosabatda bo'lishlari mana bu azizlar zino nikohsiz turmush nikohsiz oila olloh saqlasin mana bu zino hisoblanadi zino bu harom azizlar zino barcha samoviy dinlarda harom qilingan hamma samoviy dinlarda hammasida islomdan avval qancha din kelgan bo'lsa hammasida zino haromdir hammasi zino uchun aniq jazolar belgilangan islomda ham shuning uchun islomda zino eng katta kabira gunohlarni qatoriga qo'shildi alloh qur'oni karimda zinodan qaytarishdey oyatlarni aksarida eng katta gunohlar qatoriga zinoni qo'ydi masalan aytadiki aazubillah والذين لا يدعون مع الله الله ولا ولا يقتلون النفس التي حرم بالحق يزنون ومن يفعل <laughs> ذلك يلقى الله aytyapti mo'min bandalarni sifatini musulmon bandalarni sifatini aytib ular olloh bilan birga biror ilohga iltijo qilmaslar ya'ni mo'min bandalar ollohga biror bir narsani sherik qilmaslar va ular olloh o'ldirishni harom qilgan jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar kim ana o'shani qilsa uqubatga duchor bo'ladi qarang azizlar e'tibor beringa eng katta gunohlar qatoriga zino qo'shilyapti bulardan eng kattasi ollohga ki biror kishini sherik qilish shirk keltirish bu kechirilmas gunoh ikkinchisi odam o'ldirish va uchinchisi zino uchalasini ham orasida birin ketinlik bilan buyuryapti ya'ni o'zbek tili grammatikamizda aytadigan bo'lsak azizlar mana shu qaytarilingan gunohlar orasiga vergul qo'yib gap tugallanmasdan oxiri tugallanib aytilyapti ya'ni ular ollohga biror bir narsani sherik qilmaslar vergul ya'ni gap tugamadi va ular olloh o'ldirishni harom qilgan no jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar mana shular birga qo'yildi odam o'ldirish qatoriga qo'yib qo'yildi zinoda azizlar shunday ekan zino shar'an harom narsa bundan albatta qochish kerak oyatni davomida alloh taolo aytadiki ya'ni alloh jalla aytyaptiki kim ana shuni qilsa uqubotga duchor bo'ladi qiyomat kuni uning azobi bir necha barobar kuchaytiriladi va u azobda xor bo'lib abadiy qoladi إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ما جرم ما جرم كم طابق قلسا إيمان كترب صالح عمل قلسا بس الله أنا أشلاني يمالك لاني يحسلك لارجع المشترور الله مغفرة لي ورحمني بولجن زادتر تاب قلسا صالح عمل قلسا إيمان كترسا albatta uni yomonliklari yaxshilikka almashtiriladi lekin mana shu holatda o'lib ketib qolishlikdan ollohni o'zi saqlasin azizlar zino bu juda yomon narsa zinoni dahshati shundaki payg'ambarimiz alayhialot vassalam marhamat qilib aytganlarki kim zino qilsa uning tanasidan iymoni chiqib tepada soya bo'lib turar ekan muhtaram azizlar tanangizdan bir marta iymonda chiqishligidan ortiqroq musibat dunyoda yo'q iymon chiqib turadi deyapti iymon tanasidan chiqib tepasiga soyaga o'xshab turadi qachon zinodan chetlagandan keyin unga o'sha iymoni qaytadi bu yomon narsa o'sha paytda o'lib qolsa nima bo'ladi azizlar axir o'zingiz bu hayotda nechtasini ko'rdingiz zino ustida o'lib qolgan zino ustida boshiga balo kelgan zino ustida qanaqadir bir falokatlarga uchragan zino ustida yuragi ushlab o'lib qolgan nechtasini eshitdik alloh ularni oxirati nima bo'lishi o'ziga ayon, lekin hozirgi hadisga muvofiq uning tanasidan iymoni chiqib turgan edi. ha azizlar iymon bilan hayo ikkalasi birga turish kerak hayo ketdi xiyonat kirdi iymon chiqib turibdi albatta zino qilganda hammasini kofir deb atab bo'lmaydi lekin katta gunohlar qatoriga qo'shildi iymonini vaqtincha chiqib kirishligiga sabab bo'lyapti shunday ekan azizlar biz o'zimiz allohga tavakkal qilib shukur qilib halol turmush tarziga o'tib zinodan saqlanmoq'ligimiz kerak zino nafaqatgina o'ziga balki jamiyatga ta'sir de qiladi deb bekorga aytmadik zino qilsa azizlar payg'ambarimiz alayhilot vasalam qaysi yurtda zino ko'payar ekan qaysi yurtda zino oshkora bo'lib ketar ekan u yurtga olloh balo yuboradi degan ota bobolari ham eshitmagan kasallik yuboradi deb marhamat qilganlar axir buni guvohi bo'lyapmizu buni orqasidan quloq eshitmagan ko'z ko'rmagan kasalliklar bedavo dardlar mana shu zino orqasidan kelmayaptimi qancha qancha yurtlarga balolar zino orqasidan kelmadimi qancha qancha zino rasmiy tus olgan zinoni oshkora qilgan yurtlarni suv bosmadimi balolar kelmadimi hayotda bir o'ylab ko'ring qayerlarga balolar bordi suvlar toshdi sunamilar bo'ldi hammasi o'sha joyda zino oshkora bo'lgan olloh saqlasin demak biz bugun zinoni bemalol ko'rib indamasdan o'tib ketayotgan bo'lsak ha bu o'zi javob beradi qiyomatda deb o'tib ketayotgan bo'lsak bu juda katta xato qilyapmiz chunki uning kasofatiga siz sizni oilangiz bola chaqamiz ham qolishi mumkin ekan qanday qilib bunga befarq bo'lishimiz mumkin kechirasiz azizlar biz qaysi yurtda yashayapmiz qanday qilib mo'min musulmon yashayotgan yurtda bitta mahallada fohishaxona bo'lishi mumkin a ma'lumotlarda falon joyda fohishaxona bor ekan ushlalibdi deb o'qiyapmiz axborotlarda tezkor xabarlarda aytilyapti falon bir joyda shunaqa fohishaxona xona ushaganligi uchun jazoga tortildi axir uni atrofida nahotki inson yo'q nahot, nahot musulmonlar yashaydigan o'lkada shunday bo'lishi mumkin axir bu menga baribir deydigan narsa emasku uning kasofati hammaga urar <laughs> ekanku azizlar <laughs> shunday ekan biz bu bilan hammamiz kurashmoqligimiz lozim toki bizni yurtimiz halol pok mana shunday oilalarni naslu nasabni ehtiyot qilib kelgan ajdodlarning avlodlarimiz bismillahi rohmanir rohim zino insonlarni nasli nasabini buzib yuboradi kimi avlodi ekanligini unuttirib yuboradi insonlarni yuzidan nurini ketkazib yuboradi zinoning kasofati va azobi nafaqat u dunyoda balki bu dunyoda ham talaygina azizlar bu haqda hadislarda vorid bo'lgan payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar zino qiluvchiga oltita yomon hislat hosil bo'lar ekan oltita kasofati bo'lar ekan zino qiluvchiga bu uchtasi bu dunyoda uchtasi u dunyoda zinokorga bu dunyodagi uquboti birinchisi uni yuzidan nur ketib qolarekan bir qaranga zinoni bemalol qilib yurgan odamlarni yuzidan nur ketib qoladi ikkinchisi uni rizqi kamayadi uchinchisi umrini barakasi bo'lmaydi hayotida baraka bo'lmaydi chunki u harom ichida yashayapti endi u dunyoda esa uchta yana uqubot bor eng birinchisi u dunyodagisi allohni g'azabiga uchraydi ikkinchisi uning hisob kitobi qattiq bo'ladi uchinchisi unga qattiq azob tayinlanib qo'ygan qattiq azobga giriftor bo'ladi ana azizlar zinokorga bo'ladigan narsa payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamni yana bir hadislari bor azina faqr zino kambag'allikni meros qoldiradi degan qarang azizlar yana bir hadislari bor payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam aytadilar bir hadislarda ikkita narsa bor hech qachon ikkalasi birga turmaydi bu zino bilan boylik dedilar mana shu gapni gapirishak juda ko'pchilik kinoya qiladi ayni mana shunaqa buzuqchilikni yaxshi ko'radiganlar ha palonchi millioner doim zino qilib yuradi boy bo'lib yuribdiku aziz birodar siz boylik deganda pulni tushunyapsizmi bu ham bir boylikni ko'rinishi lekin shoshilmang hali undan ham ayriladi lekin ma'naviy qashshoq bo'lib ketadi u odam va narigi yuqori hadisga muvofiq payg'ambarimiz alayhi zino faqirlikni qashshoqlikni meros qoldiradi deydi atrofingizga bir qarang manman deb kazo kazo bo'lib yurgan lekin uyalmasdan zinoda hayot tarziga aylantirib olganlarni qanchasini keyinchalik avlodi kambag'al bo'lib ketdi qashshoq bo'lib ketganini ko'rdik unga o'sha otasi onasini zinosi shuning uchun azizlar bu zino kasofat bundan qochish kerak alloh olloh aza vajalo qur'oni karimda aytadiki ya'ni alloh azza va jalla qur'oni karimda bizlarga marhamat qilib aytayaptiki, zinoga yaqinlashmanglar albatta u faxsh ish va yomon yo'ldir oyatga e'tiboringizni qaratmoqchiman Alloh zino qilmanglar demayapti bu yerda. Wa la taqrabu Zinoga yaqinlashmang zino qilish uyoqda tursin zinoga olib boradigan narsaga yaqinlashmang deyapti Alloh taolo zinoga olib boradigan narsaga yaqinlashmang nimaiki zinoga sababchi bo'lib qoladigan bo'lsa shundan o'zimizni olib qochishimiz kerak bu zinoga olib boradigan narsalarni juda ham hozir fitnasi ko'payib ketdi bu bittasi internet bittasi mana bu fazoi antennalar va antennalar deymiz u orqali qancha qancha narsalar bo'lyapti nomahramlarga qarash bu ham bor mana shunday bir xiyonat ko'chasiga kirish telefon telegramma hamma hammasi sabab bo'lishi mumkin bu zinoga olib boradigan vosita sababchi bo'ladi zinoga yaqinlashtiradi bu shunday bo'lyaptiki azizlar keyingi paytda oilali odamlarni zino qilib xiyonat qilayotganiga guvoh bo'lib qolyapmiz kechirasizlaru biz nechta işte oilalarni bir biri bir bilan yarashtiramiz xiyonatchi ayollarni ham ko'ryapmiz telegram orqali kim bilandir birinchi gaplashgan u adashib xat yozib qo'ygan nomahram bilan telegramma yozishgani qaysi iymoniz yo'l qo'ydi bahonasini qarang biz aytyapmiz ey singiljon ey qizim nahotki turmush o'rtog'ingiz bo'la turib nomahram bilan telegrammada gaplashib tanishib zino qilasiz qanday degan gap bu desangiz ha meni ikki yildan beri erim safarda yuribdida astag'firulloh kim sizga bu fatvoni berdi kim momalarimiz onalarimiz qanday bo'lgan eri urushga ketganda yillab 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 erini kutib hatto olamdan o'tdi ering o'ldi degan qora xat kelganda yostig'ini tagiga tiqib qo'yib mani erim o'lmadi deb kutib o'ttiz yillab yashab o'tib ketgan onalarimiz bor ular nimaga zino qilmadilar chunki ularni hayosi bor ularni iymoni bor xiyonatga hech qanday uzr yo'q man bilmabman mani uzrimni qabul qiling manda ham nafs bor to'g'ri hammada nafs bor lekin siz mo'minasiz siz musulmonsiz yoki bo'lmasa u uzoqqa borib olgan odam buyoqda ayolini hijronga qo'yib qo'yib o'zi u yoqda zino qilib yuribdi u ham u yerda harom qilib yuribdi pul topaman deb o'ylayapti lekin topolmaydi baraka yo'q chunki zino bilan boylik ikkalasi birga turmaydi de dedilar payg'ambarimiz alayhivam yo zinoni tanla yo boylikni tanla dedi demak zino qilyaptimi u ovora bo'lmasin u boy bo'laolmaydi xiyonat zino uni yaxshi boy badavlat baxtli yashashiga to'sqinlik qiladi shuning uchun bu narsadan qaytishimiz kerak va zinoga olib boradigan <laughs> yo'llardan eng birinchi saqlanishimiz kerak bu yana bir karra yoshlarimizga qarata aytamizki sizni hayolinizni chalg'itadigan zinoga olib boradigan narsani ko'rdingizmi ko'zingizni olib qoching aslida nomahramga birgina qarab qo'yishlikdan ham qaytargan bizni dinimiz azizlar nomahramga qarashdan qaytargan ekan biz internetda yoki <laughs> boshqa boshqa holatlarda behayo <laughs> sharmsiz narsalarni ko'rishlik <laughs> umuman gunoh bolalarimizga bir <laughs> qarab qo'yishimiz kerak nima qilyapti ular ollohdan qo'rqsin olloh ko'rib turganligini buning uchun azob borligini iymoni o'rtada turganini o'ylab qo'yishlari kerak nomahramga qarashlik deganimizda ham hozir ko'cha ko'yda kechirasizlaru boshqalarni ayoliga qarayotganda ko'zni olib qochish kerak mo'min musulmon odam ko'chada yurganda qarshidan ayol kelayotganda bu kimnidir onasi kimnidir opasi kimnidir qizi singlisi umr yo'ldoshi degan o'y bilan ko'zini olib qotsin to'g'ri bu hayot ekan kimgadir muloqot qilamiz ko'zimiz tushadi lekin shahvoniy hirsdan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak payg'ambarimiz alayhi vassallamga sahobalar ko'zimiz tushib qolsa nima qilamiz nomahram ayollarga deganda de, ko'zingni nazar ustiga nazarni yo'naltirma ko'zingni olib qoch dedilar bu musulmonlik odobi bu mo'minlik odobi agar siz mana ham ayolim mana ham opam singlim qizim bor deyayotgan bo'lsangiz ularga sizni boshqalarda shahvoniy hirsi ila gunohlar to'lib ketgan ko'zlarni tushishligini xohlamasangiz siz ham ko'zingizni boshqalardan saqlang bu zinoga olib boradigan vositalardir zino bu jamiyatni tubanlikka olib keladi zino jamiyatga tuzalmas kasallarni balolarni olib keladi dedik shunday ekan bu narsadan hammamiz saqlanmoq'ligimiz kerak azizlar zinodan qochaylik halol turmushga o'taylik taqvodor bo'laylik payg'ambarimiz alayhilot vassalamning tarbiyalari mana shunday edi sahobalar shunga amal qildilar oilada nikoh bilan turmush qurib er va xotin bir biriga muhabbat va sadoqatda turdilar hech qachon gumon bo'lmagan mana erim mana ayolim xiyonat qiladi degan narsa bo'lmagan chunki taqvo bo'lgan ollohdan qo'rqqan hozir esa ko'pchilikda gumon chunki bunaqa narsa ko'payib ketdi shuning uchun biz qachoniki har birimiz o'zimiz to'g'ri bo'lsak qalbimiz pok bo'lsa ollohdan qo'rqsak inshaalloh bu yurtimiz avvalidan mana shunaqa harom xarij ishlardan mana shunday zinoyu xiyonatlardan xoli yurt bo'lgan mana shunday bo'lib qoladi inshaalloh buning uchun hammamiz mas'ulmiz azizlar olloh bizlarni halollikka ezgulikka taqvoga boshlasin الى مخزينه